programma ruzda CSS. CSS ni o'rganishda davom etamiz. Joriy darsda CSS da background tushunchasiga to'xtalib o'tamiz. Turli ko'rinishdagi loyihalarni yaratish jarayonida dizaynga muvofiq ravishda biz har xil bloklardan foydalanib o'tamiz. Aynan ushbu bloklardan foydalangan vaqtimizda dizaynni shakllantirish uchun albatta uning orqa foniga tanlab olingan rang yoki rasmni qo'yishga ehtiyoj sezishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, yaratilayotgan loyihani YouTube misolida ko'radigan bo'lsak, aynan ushbu veb-saytda yuqori menyu, chapki yon menyu, kanal uchun taqdim etilgan art design bo'limi yoki qandaydir boshqa sohada e'lon qilingan asosiy kontent uchun ajratilgan bloklarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, har biri bir-biridan turli ko'rinishda ajralib turibdi. Masalan, yuqoridagi top menyuda orqa fonda oq, chapki yon menyuda kulrang va aynan ushbu sohada rasm joylash imkoniyati yaratilgan. Shunga muvofiq ravishda biz ishlab chiqayotgan loyihamizda aynan shu kabi ehtiyojlarga sezadigan bo'lsak, demak, biz backgrounddan foydalanishimiz kerakligi hamda CSSga mo'ljallangan aynan ushbu kalit so'zga ega buyruqlardan foydalanishimiz kerakligi anglanadi. Shundan boshlasak bo'ladi. Demak, loyihani yaratib o'tamiz. Sodda ko'rinishda HTML loyihasini yaratib o'tamiz va bu yerda background deb nomlangan, demak, title ni kiritib qo'yamiz. Demak, style.css ni bog'lab olamiz. Bizda mana quyidagicha fayllar o'rin egallagan: index.html fayli, style.css yozishimiz uchun fayl hamda background uchun tanlangan quyidagicha rasm taqdim etilmoqda. Juda ham kichkina o'lchamdagi rasm aslida bu. Demak, mana bizda 20 ga 100 piksel o'lchamida taqdim etilayapti. Bundan hozir foydalanib ko'rishimiz ham mumkin bo'ladi. Demak, bog'lanishni vujudga keltirdik. Ana endi body tarkibida keling, quyidagicha, demak, div yaratamiz. Unga class berishimiz mumkin, main deb nomlangan va uning tarkibida sodda ko'rinishdagi h1 orqali title, paragraf orqali esa qandaydir lorem matnini kiritib qo'yishimiz ham mumkin bo'ladi. Ana endi style ga o'tib yozishimiz mumkin. Demak, asosiy soha uchun, demak, to'liq body uchun background yozamiz. Backgroundning ham o'zining turli ko'rinishdagi xususiyatlari mavjud. Aynan ushbu xususiyatlarni birma-bir dars davomida tanishib boramiz. Ulardan biri background color hisoblanadi. Background color property. Bunga biz, demak, biror bir turdagi rangni kiritib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Avvalgi darslarda ham buni ko'rganmiz. Nazarimda, demak, bu yerda yozishimiz mumkin. Masalan, light blue ko'rinishida. Demak, ana endilikda mukammal ravishda o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Tashrif beradigan bo'lsak, mana guvoh bo'lganingizdek, bizda quyidagicha ko'rinish vujudga keldi. Light blue. Boshqa bir o'rinlarda taqdim etilgan, demak, sohalar uchun ham alohida yozib qo'yishimiz mumkin. Masalan, H1 uchun background color yashil berishimiz mumkin. Paragraf uchun alohida background color yellow berishimiz mumkin. Va main deb nomlangan div klassimizga background color orqali light blue berishimiz mumkin bo'ladi. Bodyni o'chiramiz va ishga tushiramiz. Yangilaymiz ushbu sohani. Mana guvohi o'rganingizdek, bizda quyidagicha ko'rinish vujudga keldi. Title yashil rangda, pastda taqdim etilgan ushbu kontentimiz sariq rangda, umuman div block esa bizda mana och ko'k rangda taqdim etilayapti. Shu ko'rinishda alohida keltirib o'tilishi mumkin bo'ladi. Demak, ushbu jarayon sizlarga tushunarli bo'ldi. Navbatdagi xususiyatlarimizdan biri backgroundda mavjud background image demak xususiyati mavjud. Ushbu sohani olib tashlaymiz. Keling, H1 tagi uchun H1 tagiga taqdim etilgan ushbu background image
Demek buyrug'unu yazıp görəmiz. Quyidagi tarzda ifodalanadi: background image va undan so'ng biz URL deb nomlangan quyidagicha, demak, funksiya ko'rinishida, demak, parametr yozishimiz kerak. Parametr sifatida esa manzil yozishimiz kerak bo'ladi. Taqdim etilayotgan, demak, joylashimiz kerak bo'lgan rasmga. Bizda aynan ushbu style CSS fayli bilan, umuman HTML fayli bilan bitta katalogda joylashganligi sababli to'g'ridan to'g'ri back deb yozishimiz ham mumkin bo'ladi. Qolgan hollarda esa biror bir turdagi fayl tarkibida bo'ladigan bo'lsa, faylga yo'l ko'rsatishimiz ham mumkin bo'ladi. Shuning uchun buni hozir shunchaki back deb quyidagicha ifodalashimiz mumkin. Keling, buni dastlab body uchun ko'ramiz. Background image ishga tushiramiz. Mana guvoh bo'lganingizdek, bizda quyidagicha ko'rinish vujudga keldi. Albatta, aynan ushbu ko'rinish bizlarga juda ham yomon kombinatsiyani vujudga keltiradi. Sababi aynan biz istalgan ko'rinishni vujudga keltira olmadik bu yerda. Aynan ushbu o'lchamga mos bo'lmagan holat, demak, qanday kuzatildi degan savol bo'lishi mumkin. Bizda taqdim etilayotgan rasmning o'lchami atigi 20 pikselga 100 piksel, lekin avtomatik ravishda taqdim etilgan hech qanday, demak, qolgan parametrlar kiritilmaydigan bo'lsa, bizda rasmni x hamda y ga mos bo'lgan ko'rinishda takrorlash jarayoni amalga oshadi hamda ekran taqdim etilgan rasm bilan to'ldiriladi. Boshqa bir o'rindagi rasmni ham joylab ko'rishimiz mumkin. Bunga ham guvohi bo'lishingiz mumkin. Rasmlar quyidagi ko'rinishda x hamda y o'qiga mos bo'lgan, demak, yo'nalishda takrorlanadi. Shu sababdan aynan ushbu jarayon bizga vujudga keldi. CSS tarkibida aynan ushbu takrorlanishni ham, demak, boshqarish imkoniyati mavjud. Aynan ushbu boshqarishni quyidagi ko'rinishda ifodalashimiz mumkin bo'ladi. Bizda alohida buyruq mavjud: background repeat deb nomlangan xususiyatimiz mavjud. Bu background, demak, orqa fonni takrorlanishini ta'minlaydi. Buning ham o'zining xususiyatlari mavjud. Bizda repeat x deb nomlaydigan bo'lsak parametrni, x o'qiga, demak, ya'ni gorizontal ko'rinishda takrorlanadi. Saqlaymiz hamda yangilaymiz. Guvohi bo'lganingizdek, mana bizda ajoyib ko'rinish vujudga keldi. Ixtiyoriy buni repeat x mas repeat y qilib ko'rishimiz ham mumkin. Bizda bu vertikal ko'rinishda takrorlanadi. Albatta, aynan ushbu holat dizaynga mos ko'rinishda tanlanadi. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda gradient tanlab o'tilmoqda. Rasmimiz gradientdan iborat, ya'ni to'liq ekran aynan ushbu bir xil ko'rinishga ega. Ushbu holat yuzasidan rasmni ekran o'lchamiga mos bo'lgan ko'rinishda kesib, hostingga yuklashdan ko'ra, dizayn tomonlama eng afzal ko'rinish rasmni juda ham kichkina quyidagi ko'rinishga ega piksellarga ajratib olish hisoblanadi. Ya'ni CSS orqali aynan uni takrorlash jarayonida biz, demak, quyidagi ko'rinishni vujudga keltirib olishimiz mumkin. Ya'ni alohida aynan ushbu uzunlikdagi rasmni hostingga yuklab ekran sifatida qo'yishimiz shart emas. Bu ko'rinish albatta, demak, tarmoq qanchalar sust bo'lishiga qaramasdan hostingdan ma'lumotlarni ekranga tezroq yuklanishini ham qaysidir ma'noda ta'minlab beradi. Aynan ushbu xususiyatni ham o'rganib oldik. Ana endi savol tug'ilishi mumkin: agar biz kattaroq rasm joylaydigan bo'lsak, uning takrorlanmasligini ham e'lon qilishimizda qanday yo'ldan foydalanishimiz mumkin? Bu juda ham sodda. Bizda yana bir parametr sifatida mana no repeat deb nomlangan qiymat mavjud. Buni qo'yadigan bo'lsak, mana ko'rib turganingizdek, tanlab olingan rasm faqat bir marotaba ekranda e'lon qilindi. O'ylaymanki, ushbu ko'rinish tushunarli bo'ldi.
Ana endi ushbu background uchun taqdim etilgan rasmni joylash o'rni ham mavjud. Aynan ushbuni alohida buyruq sifatida ko'rishimiz mumkin. Bunda biz background positiondan foydalanamiz va uning ham o'zining demak parametrlari mavjud. Deylik, right top deb yozib qo'yishimiz mumkin. Guvohi bo'lganingizdek, mana joylashgan o'rni o'ng tomon burchakdan e'lon qilinmoqda. Yuqori o'rinda. O'ylayman, ushbu ko'rinish ham sizlarga tushunarli bo'ldi. Ani endi bizda yana savol tug'iladi. Ba'zi bir dizaynlarga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, tanlab olingan rasm aynan quyidagi ko'rinishda sahifani pastga yoki yuqoriga, demak, harakatga keltiradigan bo'lsak, rasmni aynan bitta joylashgan nuqtada, demak, birdek qotib turishi yoki scroll bo'lib, demak, ma'lumotlar bilan qo'shilgan holatda yuqoriga yoki pastga harakatga kelishini qay ko'rinishda ta'minlashimiz mumkinligi to'g'risida savol tug'ilishi mumkin. Aynan ushbu jarayonni ham hozir shakllantiramiz. Bunga tushuncha hosil qilishimiz oson bo'lishi uchun ushbu div class main deb nomlangan ushbu blokimizdan bir nechta o'rinda, demak, joylab o'tamiz va sahifani yangilaymiz. Guvohi bo'lganingizdek, mana bir nechta turdagi qismlar e'lon qilinmoqda va backgroundga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, buni to'g'irlab qo'yilik, tushunishimiz oson bo'lishi uchun stylda background position tak repeatni repeat x ga joylab qo'yamiz. Pastki sohasi kerak emas. Quyidagi ko'rinish, mana scroll qiladigan bo'lsak, bizda background yuqorida, demak, qolib ketmoqda. Bizda yana bir xususiyat background uchun mo'ljallangan background attachment deb nomlangan qism mavjud. Aynan ushbu, demak, buyruq orqali biz turli parametrni ifodalashimiz mumkin. Ulardan biri fixed hisoblanadi. Bu backgroundni to'liq bitta joyda ushlab turish uchun, demak, foydalaniladi. Sahifani yangilaymiz. Uni scroll qilamiz. Ko'rib turganingizdek, bizda ma'lumotlar, demak, scroll bo'lib yuqoriga ko'tarilmoqda, lekin background o'z holicha qolmoqda yuqori o'rinlarda. O'ylaymanki, ushbu jarayon ham tushunarli bo'ldi. Agar fixed emas, buni scroll qilib qo'yadigan bo'lsak, mana yuqori o'rinlarda bu ham qo'shilib ketmoqda. O'zi default ko'rinishda scroll bo'lib turadi, lekin buni qandaydir blok tarkibida o'rnatgan vaqtimizda ham alohida foydalanishimiz ham mumkin bo'ladi. Demak, asosiy buyruqlar sifatida aynan ushbu holatga to'xtalib o'tishimiz mumkin. Faqat endi e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan qismi, bu yerda backgroundlarni turli ko'rinishda ifodalab yozmoqdamiz, lekin demak, qisqa ko'rinishdagi xususiyat sifatida backgroundga murojaat qilish imkoniyati ham bizda mavjud. Bu shunchaki background deb nomlangan, demak, xususiyatdan foydalanilgan holatda amalga oshadi. Bunga esa bitta qatorda barcha buyruqlarni yozish imkoniyati bizda mavjud bo'ladi. Aynan ushbu ko'rinishni quyidagicha ifodalashimiz mumkin. Background, mana URL, repeat x ni yozishimiz mumkin. Keyin scroll emas, buni fixed deymiz va nuqta vergul qo'yamiz. Yuqori o'rindagi barcha background uchun mo'ljallangan buyruqlarni olib tashlaymiz va quyidagi ko'rinishda qoldiramiz. Sahifani yangilaymiz. Guvohi bo'lganingizdek, natija o'zgarmagan, bir xil ishlamoqda. Albatta, bu o'zingizga muvofiq ravishda tanlab olingan dizayn shartlariga ko'ra qay o'rinda qulay deb topadigan bo'lsangiz, aynan ushbu ko'rinishni ifodalashingiz mumkin bo'ladi. Demak, bizda hozircha shular. Bizdan uzoqlashmang. Programmer.uz kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Biz bilan birga qoling. Programmer.uz
kechagidan-da yaxshiroq bo'ling.